Assalomu alaykum, hammaga kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga mashhurlar qanday qilib qorin sohasidan va bel sohalaridan qanday qilib ingichka bo'lishadi, shuni ko'rsatib bermoqchiman. Agar bu videomni yangi ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lishni unutmang va like bosib qo'ying. Bo'ladi. Normalni pomidorni qanday qilib qilamiz? Normalni pomidor oldin chorkadan o'tkazamiz va qancha o'tkazamiz? Bitta stakanni to'ldirgungacha chorkadan o'tkazib, bitta pomidorda hammasini to'liq o'zini hech ham suv qo'shmaymiz, to'liq o'zini to'ldirib olamiz. Bir stakan bo'lish kerak. Hozir Turkiyada bilasizlar, men Turkiyada yashayman. Hozir Turkiyada pomidorlar hali ham bor. Ayniqsa Antaliyada issiq bo'lgani uchun hali ham pomidorlarimiz bor. Shuning uchun pomidor topa olamiz, lekin biz tomonda o'sha sovuq O'zbekiston, Qirg'iziston, Rossiyada sovuq bo'lgani uchun pomidor bo'lishi mumkin emas balki. Hozir bilasizlar, 22 yilda Turkiyada yashayman va mashhurlar nima yeydi, nima ichadi, shuni qiziqqanim uchun ham shu dietaga va go'zalliklarga kuzatib boraman va qiziqaman. Shuning uchun ashuradan o'rganganman. Men yozin pomidorlar ko'p mahalda va dorisiz mahallada pomidorlarni hammasini chorkadan o'tkazib yoki to'rg'ab blenderdan o'tkazib yuborib, bir marta qaynatib yuboramiz kastrulkada va bir marta, ko'p qaynatilmaydi. Bir marta qaynatganimizdan keyin banochkalarga men bekitib qo'yaman. Foydalarini o'rganganimdan keyin uni har yoz qilishni o'rganmaganman. Har yoz obязательно pomidorni qilib shunday qilib qilaman. Ko'rsatmoqchi bo'lsam, bu tomat emas, to'liq pomidor va blenderdan o'tkazilgan pomidorim, bir marta pishirib yuborganman. Bu tomat emas, lekin tomat qilib ishlatsangiz ham bo'laradi ovqatlarda. Men uni qanday qilib ichaman? Ham tomat qilaman, chunki ko'p qilaman. Bir yashik falon, ikki yashik olib ko'p qilaman. Ham tomat qilib ishlataman, chunki dorisiz bo'ladi. Va o'zimga ichimlik qilib har kuni ichaman. Buni ham oson bo'ladi bu. Bitta stakanga mana shu to'liq pomidorni solamiz. To'ldiramiz. Har kuni bitta stakan ichish kerak. Va buni natijasini 15 kundan keyin ko'rasiz. 15 kun qilishingiz kerak bo'ladi. Hozir chesnok, asalni qila olmaganlar bor, shu hidi deb, lekin uni hidiga ham oson bor. Uni hidini qanday qilib yo'qotasiz? Chesnok va asalni hidini ertaman chaynamasdan yutib yuboring degandim videoda va chaynamasdan yutish ham mumkin, lekin orqasidan yarim stakan yog'siz sut ichsangiz shuni hidini ham olib tashlaydi va vообще-то hidi ham kelmaydi. Hozir уже 1 stakan pomidor suvimiz bor. Pomidorni to'liq o'zi вообще-то suv aralashtirmadik, tuz aralashtirmadik, yog' aralashtirmadik. Ichida to'liq pomidor bor, boshqa hech nima yo'q. Buni nimaga pishirasiz? Yozdan saqlab qo'yasiz-ku, nimaga pishiraman? Buzilmasin deb pishiraman. Lekin xom bo'lsa yana yaxshi bo'ladi. Aytganimdek, qishda pomidor bo'lmaydi, shuning uchun yozdan qishga saqlab qo'yaman men. Agar yoz kelsa, pomidor topa olgan joylaringizda normalni pomidorni chorkadan o'tkazib bir stakanga to'ldirasiz. To'liq pomidor, hech nima yo'q boshqa. Ham juda mazali tadi. Men buni o'rganganimda rosa suyunganman, chunki pomidorni o'ta yaxshi ko'raman, juda yaxshi ko'raman pomidorni. Rosa suyunganman va oson icha olaman. Narga ichimliklarga qarab yana ham oson icha olaman. Yaxshi ko'rgan narsam bo'lgani uchun inshaalloh sizlar ham yaxshi ko'rasizlar deb umiddaman. Pomidorni va badringni yaxshi ko'rmagan ayol yo'qdir. Bu ichimligini kunda bir marta ichiladi va allergiyasi bo'lganlarga ham tavsiya qilish mumkin bo'lmaydi. Bu ichimligimizni qachon ichamiz? Bu ichimligimizni abed ovqatidan yarim soat oldin ichiladi. Nonushtaga ertaman ichilmaydi, kech payt yotib ichilmaydi. To'liq abeddan oldin yarim soat oldin, ovqat yemasdan abeddan yarim soat oldin ichasiz va yarim soatdan keyin abedingizga boshlaysiz. Juda oson ovqat va nonlar hammasi, shirinliklar ayniqsa hammasi qonimizda yog' bo'lib to'planadi. Shuning uchun agar qonim chiqmasin, agar qonimda yog' bo'lmasin desiz, shirinlikdan, nondan, xamir ovqatdan uzoq turishingiz kerak bo'ladi.
Hozircha keyin yana ozgina ozgina yesalar ham bo'ladi. Har gün bir xil diyeta qilmaymiz. Misol, ertamanga obязательно 2-3 tuxum yeymiz, bir kusok non. Non yemasangiz ham bo'ladi, lekin juda qiyin bo'lyapti shu diyeta deganlar uchun aytmoqchiman. Bir kusok non nonushtaga mumkin bo'ladi. Keyingi ovqatlaringizda obedga to'g'ri yarim soatdan oldin bu ichimlikni ichasiz, pomidor ichimligini, keyin o'sha obed ovqatiga o'tasiz. Obed ovqatida har kuni bo'lmasa ham 2 kunda bir balık yoki tovuq go'sh yog'siz yeyishingiz mumkin va kechki paytki ovqatga obязательно salat va qatiq, yogurt, kefir shular shart bo'ladi. Shunday qilib olishingiz mumkin. Och qo'ymang o'zingizni, och qolyapman deganlar ko'p, lekin och qo'ymang. Och qo'ymaslik uchun ko'p narsa bor yeyiladigan. Pomidor, badring, hozir olma, olmani ko'k olma yeysiz. Qizil olmani shakari ko'p bo'lsa aytaman. Yumshoq bo'lgan hamma mevada shakar ko'p bo'lgani uchun hammasi semirtiradi. Shuning uchun mevalarni bitta-bitta yeymiz, kunda va qattiqini yeymiz. Ko'p yumshog'ini yemaymiz. Shakari ko'p bo'lgani yeyish mumkin bo'lmaydi va yeşilliklar, salatlar ham har kuni qilib yesangiz bo'ladi. Va och qolmaslik uchun olma kokisi, o'rik kokisi, qaylon kokisi, shu kokilarni ham obeddan keyin kech paytgacha och qolmaslik uchun hammasini yesangiz bo'ladi. Va oshqovoqda urug'ini agar uxlamayotganlar bo'lsa, kechki payt stress bo'lsa agar bodomda oshqovog'ini ham yesangiz bo'ladi va yotmasdan oldin bir stakan ramashka choy ichib yotsangiz, ertamanga yaxshi uyg'onasiz. Aytib o'tmoqchi bo'ldim. Foydasi bo'ladi deb inshaalloh umiddaman. Kommentariyada sizlarni kutib qolaman savollaringizni. Hozircha sog' salomat qoling, o'zingizga yaxshi ko'ring, hammalarni yaxshi ko'raman.